Endilikda mamlakatimizda sholidan bir yilda 2 marotaba hosil olish imkoniyati mavjud bo'lib, joriy yildan boshlab Xorazm viloyatida ana shu usulda sholi yetishtirish yo'lga qo'yildi. Qishloq xo'jaligi vazirligining olimlari va mutaxassislaridan iborat ishchi guruhi sholikor fermerlar va sholi yetishtiruvchi xo'jaliklar hamda Vietnamdan tashrif buyurgan mutaxassis hamkorligida davlatimiz rahbarining Xorazm viloyatiga oxirgi tashriflari chog'ida viloyatda 2021 yil hosili uchun tajriba tariqasida sholidan yiliga 2 marotaba hosil olish bo'yicha berilgan topshiriqlarning ijrosi ta'minlanmoqda. Qishloq xo'jaligi vazirligi mutaxassislaridan iborat ishchi guruhi tomonidan ilk marotaba viloyatning 8 tumanida 20 gektar maydonda birinchi ekinni ekish ishlari yakunlandi. Qishloq xo'jaligi vazirligi tashabbusi bilan xorijiy navlarni mahalliylashtirish, seleksiya va agrotexnikada ilg'or xalqaro tajribalarni keng joriy etish maqsadida O'zbekiston-Vietnam qishloq xo'jaligi mutaxassislari o'rtasida imzolangan memorandumga ko'ra, Vietnam qishloq xo'jaligi akademiyasi seleksioner olimi Nha Pham Van Xorazm viloyatiga Vietnamdan 15 ta yangi sholi navlarini keltirdi. Good morning, ladies and gentlemen. Assalomu alaykum muhtaram hamkasblar. Men Vietnam qishloq xo'jaligi urug'chilik bo'limi mutaxassisi Nha Pham Van bo'laman. Men bu yerga tajriba qilish maqsadida 15 ta sholi navlarini olib keltirdim. Bu sholi navlari orasida shu yerga chidamli, qisqa muddatda pishib yetiladigan va pishish muddati uzun sholi navlari hamda yuqori hosil beruvchi sifatli sholi navlari mavjud. Tajribalarimiz asosan 3 ta yo'nalishda, ya'ni navlar solishtirmasi, o'g'itlash tizimini takomillashtirish hamda chatishtirish orqali Xorazm iqlim sharoitiga mos yangi sholi navlarini yaratishdan iboratdir. Kelajakda O'zbekistonda sholichilikni rivojlantirish uchun izlanishlar olib bormoqdamiz. Qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan O'zbekistonda ilk marotaba, xususan Gurlan va Yangi bozor tumanlarida sholini ko'chat usulida ekishni mexanizatsiyalashtirish maqsadida Xitoydan ko'chat ekish mashinalari keltirildi. Ko'rib turganingiz ushbu yangi texnologiya yordamida 100 ta ishchi kuchi bajarishi mumkin bo'lgan ishni bor yo'g'i 3 ta ishchi bajarish imkoniga ega bo'ladi. Va quvonarlisi ushbu yangi texnologiyadan viloyatimizga 15 ta kelishi kutilmoqda va bu bir kunda 8 gektar yer maydonni qamrab olish imkoni degani bo'ladi. Mazkur maydonlarda sholining mahalliy ertapishar, Sanam, Guliston, Nukus 2, Nukus 70 navlari ko'chatlari ekilib, iyul oyining 1-10 kunligida to'liq pishib yetilishi kutilmoqda. Mo'ljalimiz bo'yicha mana shu 15-20 iyullar orasida bu sholimiz pishishi kerak. O'shanda buni 20-iyulda yig'ishtirib olsak, 3 kun davomida, 3 kun ichida dalani qaytadan ishlab bersak, bungacha biz yana 25 kunlik sholi ko'chatini boshqa dalada tayyorlab turamiz. O'sha ko'chatni yangidan bu yerga olib kelib o'rnatib, keyingi hosilimizni oktyabr 5-lariga yetishtirishni mo'ljal qilyapmiz. Ha, bugungi kunda. Bu narsani biz ko'p men ko'rganman. Xitoyda keyin Vietnamning janubiy qismida 2 marta hosil oladi. Ayrim joylarda 3 marta ham hech qish bo'lmaydigan joylarda 3 marta ham hosil olish mumkin. Sababi ularda iqlim sharoiti mana shunga imkoniyat yaratib beradi. Bizda issiqxonada ko'chat yetkazib harakat qilsa 2 marta hosil olsa bo'ladi. Bu biz uchun fermerlar uchun yana ham daromad manbai bo'ladi, xalqimiz dasturxoni uchun narx-navoni arzonlashishga asos bo'ladi. Aytish joizki, Qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan olib borilayotgan bu kabi ishlardan kutilayotgan asosiy natijalardan biri aholini guruch mahsuloti bilan uzluksiz ta'minlash va narx barqarorligini saqlab turish. Shuningdek, dehqon va fermerlar ish faoliyatiga ham yengillik va yangilanishlar kiritishdan iboratdir. Mahliyo Karimova, Rahmatjon Abdukarimov, Muzaffar Ismailov, Xabarlar informatsion dasturi uchun.